Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Bugün Sırat köprüge mavzusunu ötemez. Sırat, cehennem üstüge tartılgen köprük. Amelle hesap kılıngenden kegen, mezanda tartılgenden kegen, hani her bir bende Sırat köprügeden ötedi. Cehennem üstü, yani cehennem cerli bose, şu jarlik ustiga tortilgan ko'prik. Tasavvur qilinglar, chuqur jarlikka bu yo tarafda turibsizlar. Nariy tarafda bog' bo'ston mevali daraxtlar turibdi. Ana shu ko'prik tortilgan, ingichka arqon tortilgan taxminan endi. Ana o'sha arqondan o'tgandek bo'ladi. Sizlar tushunishingiz uchun ana qo'yman. Jarlikdan pastda olov yonib turibdi. Ana sirot o'sha arqondan, ya'ni o'sha ko'prikdan o'tish bilan barobar. Tushunarlimi? Hamma o'tadi bu sirot ko'prigidan. Mo'min ham, kofir ham o'tadi. Sirot degani o'zi yo'l degani, sirot. Sirotul mustaqim deyiladi Fotiha surasida. Ihdinas sirotal mustaqim. Bizni to'g'ri yo'lga boshlagan. Ana bu dunyoda kim to'g'ri yo'lda bardavom bo'lsa, to'g'ri yo'ldan yursa, islom yo'lidan, Alloh ko'rsatgan yo'ldan. Ana u sirotni ham o'tishi oson bo'lar ekan. Tushundingmi? Abu Hurayra radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladi. O'sha qiyomatda bo'ladigan ishlar haqidagi uzun rivoyatni bir qismi keltirilgan. Keyin jahannam ustiga ko'prik tortiladi. Uni birinchi kesib o'tadigan men bilan ummatim bo'ladi. O'sha kuni faqat payg'ambarlar gapiradi qiyomatda. O'sha kuni payg'ambarlar duosi: "Ey Alloh, salomat qil. Ey Alloh, salomat qil" deyish bo'ladi. Buxoriy, Muslim rivoyati. Ana jahannam ustiga ko'prik tortilar ekan. Yubrob deb keladi. Jisr ko'prik. Uni birinchi bo'lib payg'ambarimiz va ummat Muhammadiyya kesib o'tar ekan. Payg'ambarlar o'sha qiyomatda o'sha holatda, sirotdan o'tish holatda payg'ambarlardan boshqasi gapirmas ekan. Demak, birinchi payg'ambar o'tadi, o'shani orqasidan. Payg'ambarimiz, ha. Keyin boshqa payg'ambar o'tadi, uni orqasidan ergashib. Ha, o'sha birinchi payg'ambarimiz va u kishining ummatlari o'tadi sirot ko'prigidan. O'sha kuni payg'ambarlar: "Ey Alloh, salomat qilgin. Uni xalos etgin jahannamdan. Eson-omon o'tib olsin" deb duo qilib turishar ekan ummatlar haqiga. Allohumma sallim, Allohumma sallim deb keladi arabchasi. Odamlar sirot ko'prigidan o'tayotganda bir paytda payg'ambarlar o'z ummatlari haqiga salomatlik, dozoqdan omonlik tilab duo qilib turishar ekan. Boshqa bir rivoyatda shunda mu'minlar xuddi ko'z yumib ochguncha chaqmoqdek, shamoldek, qushdek, chopqir otlardek, tuyalardek o'tib ketishadi. Bas najot topuvchi musulmon tirnalgan va jahannam oloviga qulagan holda bo'ladi. Banda qilgan amaliga qarab sirot ko'prigidan turli holatda o'tar ekan. Agar amali yaxshi bo'lsa, gunohlardan saqlangan bo'lsa, chaqmoqdek tez, juda tez suratda yashin tezligida o'tib ketar ekan. Ayrimni shamoldek, chaqmoqdan sal sekinroq, qushdek, chopqir otdek, har xil tuyadek emaklab, sudralib yuradiganlar ham bor ekan sirot ko'prigida. Agar amalimiz yaxshi bo'lsa, ana sirot ko'prigida ham bizning holatimiz yaxshi bo'lar ekan. Qiynalmas ekan banda. Tushundingmi? Ana sirot ko'prigining ikki chetida kalalib deb keladi arabchasi. Temirdan changak bo'lar ekan. Changakni bilamizmi? Go'sht ilib qo'yadi-yu qassoblar. Go'sht mundoq, ha, temir. Ana shunaqa narsa bo'lar ekan. Odamlarni mundoq o'ziga tortib olar ekan. Alloh amr qilsa, ana o'shani tortar ekan. U nima degani? Gunohlar ko'payib ketsa, ana o'sha gunohlar odamni oyog'idan chaladi sirot ko'prigida ham. Tushundingmi? Ana o'shaning uchun gunohdan saqlanish kerak. Bilib bilmay qilgan gunohlarga istig'for aytib tavba qilish kerak. Ana Alloh kechirsa bizani, ana unda yaxshi bo'ladi holat. Agar gunohlar qilib tavba qilmasdan o'tib ketsa, unda holat qiyroq bo'lib qoladi. O'sha gunohlar changak bo'lib odamni tortar ekan jahannamga. Ana ba'zilar yaxshi amal ham, yomon amal ham qilgan gunohlari ko'p musulmonlar tirnalib, ana tikanzordan o'tsa hamma yoq qon bo'lib ketadi, tirnalib. Ana o'sha holatda ham amallab o'tib olar ekan. Yashinchi tezligida o'tish qandoyu, tirnalib o'tish qandoy, farqi bor. Ana amallarimiz har xilmi dunyoda? Ana endi sirot ko'prigida ham holat shunaqa bo'lar ekan. Har xil bo'ladi. Kofirlar, munofiqlar qulab ketar ekan pastga. Demak, bandalar dunyodagi iymon e'tiqodlari, solih amallari, ibodatlariga qarab sirotdan turli tezlikda o'tishadi. Shu bilan birga jahannamga qulaydiganlar ham bor.
Hammasi ham o'tirmas ekan. Sirotdan hamma o'tadi, e'tiqod qanaqa bo'lishidan qat'i nazar. Mo'mindan kofir ham. Lekin o'tdan o'tish tezligi va xalos bo'lish yoki o'ta olmaslik har xil bo'lar ekan. Ba'zilar o'tib ketadi, qiynalmasdan, ba'zilar pastga tushar ekan. Biz mo'min musulmonlar sirotga, ya'ni do'zox ustiga tortilgan ko'prikka iymon keltiramiz. O'sha ko'prik qildan ingichka, qilichdan tez. Qildan ingichka degan rosa ingichka. İp. Mana qil ipdan ham ingichka. Mana qildan ingichka, qilichdan tez. Mana rivoyatlar shuni deb keladi. Hamma uning ustidan o'tadi, hamma. Allohning solih mo'min bandalari sirot ko'prigidan ettiga yuqorida yashin tezligida o'tib ketadi. Kofirlar, mushriklar, munofiqlar, osiy gunohkor bandalar sirotdan o'tayotganda ko'p qiynaladi. Ko'plar undan o'ta olmay jahannamga qulaydi. Ha, ettik kofirlar, mushriklar, munofiqlar qulaydi. Gunoh ko'p bo'lsa bir musulmon bandani masalan qiynaladi, tirnalib, emaklab, sudralib zo'rg'a o'tib olar ekan. O'sha ham iymon bo'lgani uchun gunohlardan tap tortmay yuraversa, g'ibat qilsa, namoz ham o'qiyveradi, g'ibat ham qilaveradi, o'g'irlik ham qilaveradi, yolg'on ham gapiraveradi. Ana o'shalar sirot ko'prigidan o'tayotgani qiynalib qolar ekan. Sirot ko'prigi odamlarni jannatiy do'zoxiga ajratadi. Ana o'sha yerda ma'lum bo'ladi. Do'zoxiga pastga tushib ketadi, jannatga kiradiganlar to'g'ri o'tib ketadi. Agar yaxshi odam bo'lsa, zikr tasbih qilib, namoz o'qisa-da, faqat cho'loq bo'lsa-chi? Unda zarar yo'q, o'g'lim. U cho'loqning ettigi yo'q. Ha. Mana, mayli, bolacha savol beryapti. To'g'ri, mana masalan, biz ko'zimiz bilan ana qilamiz, mana cho'loq bo'lsa xuddi yura olmaydigandek, ha, dunyo yura olmaydigandek tasavvur qilamiz. Lekin Alloh taolo uni shu dunyoda sinaydi. Oxiratda u cho'loq bo'lsa zarari yo'q. Kecha gaplashdik Abdulloh ibn Mas'udni boldir mezonda Uhuddan ham og'ir keladi deb. Cho'loq o'ta olmaydi deyilmayapti. Iymoni baquvatmi? O'sha cho'loq yashin tezligida o'tib ketadi. Tushundikmi? Bu dunyo sinovli dunyo bilan o'lchash kerak emas. Ha. Bu o'tkinchi dunyo qolipi bilan o'lchash kerak emas unaqa narsani. Cho'loq bo'lib iymon salomatmi? Bo'ldi, o'sha oxiratda baxtli bo'ladi. Aytdik-ku, hamma yog'i chiroyli, sog'lom, baquvvat bo'lsa-yu, iymoni bo'lmasa yoki nuqsonli bo'lib qolsa, unda holati yaxshi bo'lmaydi.